Murodjon Ahmadaliyev Naoya Inoue'ga vizit tashladi. Tez orada biz MJ va Yaponiyalik Monsterning jangini ko'ramiz deb shoshilmang. Bu jang bo'lish ehtimoli biroz pastroq. Tayyor bo'lsangiz, Buffercha ushbu videoda gaplashamiz. Assalomu alaykum hammaga. Videoga like va kanalga podpiska bosishdan uyalmang. Kanalda hech qanday integratsiya yoki bookmaker reklamasi yo'qligi uchun ham like-laringizni ayamang. Kanalda yanada sifatli kontent ko'rishni xohlasangiz, opisaniya bo'limidan donat qilishingiz mumkin. Xullas, mavzuga qaytsak. Kecha Naoya Inoue vazn veteranlaridan biri bo'lmuş TJ Doheny'ni muddatidan avval mag'lub qilgandan so'ng Ahmadaliyev Naoya'ni jangga chorladi. Hammasi yaxshi, hammasi kutilgandek, biroq Naoya Inoue va uning promotorlarining rejalari biroz boshqacharoq. Naoya'ning keyingi raqib bo'lishga hozirda 3 ta bokschi varianti bor. Birinchisi bu IBF tomonidan da'vogar Sam Goodman. Ikkinchisi bu biroz yengilroq, 53 kg'dagi yangi porlab kelayotgan yaponiyalik yosh bokschi Junto Nakatani. Va uchinchisi bu hamyurtimiz. Boshqa vaznlarda IBF o'z da'vogarlarini o'qadar poddirishga qilmasa ham, lekin bu vaznda negadir IBF da'vogarlari doim jang talab qilib kelaveradi va erishib keladi. Balkim imij jihatdan Sam Goodmanga Naoya'ga foyda olib kelar. Bunday deyayotganimning sababi Inoue'ning promotorlari dekabrda aynan Sam Goodman'ga qarshi jang tashkil qilmoqchi. Nakatani variantiga keladigan bo'lsak, bu Yaponiya bozori uchun jarangdor jang. Chunki Inoue 4 vaznda chempion bo'lsa, Nakatani 3 vaznda chempion hisoblanadi. Yana shuni qo'shimcha qilishim kerakki, Inoue vazn ko'tarishga shoshilmayapti. Chunki 57 kg'dagi chempionlarning bari Inoue'dan ancha yengilroq. Shoshmay to'g'ri ham qiladi. Balkim Inoue vazn ko'targanda boshqa bir o'zbek bokschiga qarshi jang qilar, chunki Otabek Xolmatov yaxshi reytingga ega. Balkim Ahmadaliyevning promotori Eddie Hirn muzokaralarda omadli kelib jangni ilib ketar. Har holda Ahmadaliyev sobiq chempion va WBAning rasmiy da'vogari. Xullas, Ahmadaliyev Inoue serialda ana shunday gaplar. Tez orada yangilik bo'lib qoladi. U yangilik yo bizni xursand etadi yoki ranjitadi. Siz nima deb o'ylaysiz? Inoue kimni tanlaydi? Bizda esa bugungi shular, tarqalamiz.